assalomu alaykum azizlar infaktorda yana bir aktual mavzu bugun biz talantlar haqida ta'lim haqida menejment haqida bir gaplashishni o'z oldimizga reja qilib qo'ydik odatda mavzuni qahramonlarini hamma soha vakillaridan chaqiramiz bugun yana bir hududlardagi soha mutaxassislari navoiyda o'n besh yildan ziyod umrlari ta'limga bag'ishlagan ta'lim jonkuyarlari sifatida mehmonimizni chaqirdik bugungi mehmonimiz ulug'bek aka sattorov navoiy viloyatida kasb hunar kollej maktabini rahbarlari yana xato qilgan bo'lsam o'zlari hozir qo'shimcha qilishadi ulug'bek aka assalomu alaykum assalomu alaykum sizni infaktor loyihasida tayanch nuqtasi si ko'rsatuvida rubrikasida yo'nalishda ko'rganimizdan xursandmiz asosiy mavzuga o'tishdan oldin qisqacha mehmonlarimiz o'zlarini oatda tanishtirishadi keyin mavzularni qaysi qirralarini yoritamiz degan savolga o'tsak rahmat avvalo taklif uchun katta rahmat cheksiz minnatdorman hasar aka biz navoiy shahrida hozir navoiy shahar kasb hunar maktabi deb nomlanadi oldin kollej sifatida faoliyat yuritgan asosiy faoliyat turimiz bu sanoat korxonalariga iqtisodiyotni boshqa tarmoqlariga kichik mutaxassislar tayyorlab berish bilan shug'ullanamiz bu asosan sanoat korxonalariga kerak bo'ladigan va hayotimizni boshqa jabhalarida ham o'zini o'rni bo'lgan elektrik tokar svarshik e, deb aytsak hammaga tushunarli bo'ladi e, va undan tashqari e, axborot kommunikatsion texnologiyalar oshpazlik e, kabi yo'nalishlarda e, o'quvchilarni hayotga tayyorlab kasb o'rgatish ishlarini amalga oshiramiz endi kasb hunar maktabini e, bilasizmi e, boshqa ta'lim turlaridan ustunlik va ustuvorlik jihatlari bor hmm. ustunlik va ustuvorlik jihatlari deganda bir narsani aytishimiz kerakki ta'limni har bitta turi qadrli hmm. ta'limni qadrsiz turi yo'q hmm. mamlakatimizni qonunida ham shu maktabgacha ta'limdan to keksayguncha ta'lim tizimi umr bo'yi ta'lim olish tizimi yaratilgan biror tasini kamsitmagan holda bir aytishimiz kerakki kasb hunar ta'limida insonni taqdirini belgilaydigan uni hayotini belgilaydigan uni kelajakda tirikchilik qilish yo'lini belgilaydigan asosiy masala amalga oshiriladi undan tashqari kasb hunar ta'limida bolalar o'tish davrida bo'ladi bu paytda bu paytda ta'lim berish bog'chada ta'lim berish maktabda ta'lim berish institutda ta'lim berishdan tubdan farq qiladi mm -hmm. bu paytda bolalarni e, psixologiyasi bu hammada bo'lgan bu dunyoni psixologiyasi bu paytda bolalar yoshlar e, bir darajadan ikkinchi darajaga o'tadigan holatda bo'ladi e, ya'ni bu paytda ota onadan qarindosh e, urug'dan aka ukadan ko'ra ko'chadagi o'rtog'ini gapi ustuvorroq muhimroq sanaladigan jarayon inson hayotidagi shunaqa psixologik mm holat -hmm. va bu holatda xal kasb o'rganishi va bu holatda tarbiyani ta'lim bilan birga umumlashtirib olib borish bu uh, juda bir murakkab tomon sanaladi mm -hmm. keyin bir e'tiborni qaratadigan bo'lsak biz nimaga haligi o'zimiz ishlayotganligimiz uchun bu kasb hunar ta'limi sohasida buni ustuvor deb sanayapmiz qaytarib aytaman boshqa ta'lim sohalarini e, kamsitmagan holatda bunga <laughs> fokusi qara demak e, qaratmagan e, demak e, holatda endi undan tashqari mana shu e, qadimiy e, alpomush dostonida bitta holat borda aka hmm. e, alpomush dostonni asosiy qahramonlari ikki aka uka Iı, boy sari bilan boy boybo'ri befarzand bo'ladilarda demak uzoq muddatli xudoga iltijo qilganlaridan keyin yaratgan olloh ularga farzand beradi shu farzan tilab tilab olgan farzandlarini qisqacha qilib aytadigan bo'lsak tilab tilab olgan farzandlarini e, hakimbek ya'ni alpomish olti yoshga to'lganda olti yoshga to'lganda otasi boybo'ri maktabdan chiqarib oladi bo'ldi og'ayni deydi savodingn oldingmi yozish chizishni o'rgandingmi sanga hayot shu yetarli endi san kasb o'rgan dey xuddi shunday barchinoyni ham demak otasi demak hakim bekni chiqarib olgandan keyin maktabdan chiqib endi unga demak sig'ir sovishni va ayollarga mos kasbni o'rgatadi o'zi qadimda ham xuddi shunaqa holat bor shunaqaligi haligi gaplarni eshitganmizki odam ato yaratgan alloh tomonidan yaratilgandan keyin osmondan farishta hi birinchi qilgan ishlari o'sha kishiga kasb o'rgatganlar deyiladi dehqonchilikni ovchilikni o'rgatganlar va dunyoda xudo tomonidan ulug' qilgan insonlar aka hamma hmm. payg'ambarlar o'zlarini halol mehnat ko'rishlari uchun halol mehnat ko'rishlari uchun ular kasb egasi bo'lish talab hmm. etilgan payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam ham bevosita e, demak dehqonchilik bilan shug'ullanganlar cho'ponlik qilganlar savdogarlik bilan shug'ullanganlar mana hmm. buxoroda yetti pir degan bir tushuncha bor hmm. e, va to'g'ri e, bu narsa mana shu ziyoratga chiqadigan bo'lsangiz e, abduxoliq g'ijdoniy hazratlaridan boshlanadida hmm. demak e, bahoddin naqshbandiy hazratlari e, ziyoratgohi bilan demak ziyorat amalga oshiriladi va mana shu yetti pirni har bittasini bir tahlil qiladigan bo'lsangiz hmm. u kishini shogirdlari u kishini muridlari ularga ketiradigan haligi ehson yoki qanaqaar e, um, e, manbalaridan birortasidan foydalanmaganlar va aytganlarki man e, mehnat qiladigan bo'lsam albatta halol mehnat qilib halol hmm. mehnatimni olishim kerak deyiladi lekin hmm. ularga keladigan ehsonlarni hisob kitobini yuritadigan bo'lsangiz yetti avlodga yetib boradigan miqdorda bo'ladi hmm. butun hazrat bahodir naqshbandiyga o'sha hayotlik paytlarida ham butun dunyodan odamlar kelgan ziyorat qilishga u dong'i ketgan inson bo'lganlar va u kishini qo'ygan dilbayoru dastbayyor shiorlari butun dunyoga tasavvuf dunyosiga mashhur bir qoida sifatida kiritilgan bu bugun yaratilgan emas bu bu bir kunda yaratilgan emas bu bu o'sha kishi hayot bo'lgan paytlarida bo'lgan narsa e'tirofda e'tirof va qarang o'sha gap yana o'sha mehnat va halol mehnat haqidagi gap dil bayoru dastbayorni asosiy ma'nosi ham shunda yaratgan allohdan iltijoyingni qo'yma zikningni aytib yuraver bemalol lekin qo'ling mehnat qilsin mehnat qilib halol mehnat mehnatkor shu yerda yana bitta rivoyat eshiman shuhti aytib bersam maylimi kelin ur mazza qilib olmin aka bunaqa lirik chekiishda suhbat bo'lmagan ochig'i mazza qilib hazrat hazrati dovud payg'ambar shoh bo'lganlar va bu kishi mana ko'p hozir filmlarda ko'ramizku shunaqa bir harakatlari bo'lganki kechqurunlari yoki bir boshqa kunlarida juldur kiyimni kiyib xalq ichiga chiqib yurtdagi vaziyatni bilish ahvolni narx navoni bilish maqsadida o'zlarini shohliklarini bildirmasdan odamlardan so'rab yurar ekanlar sen davudni taniysanmi deb so'rar ekanlar taniyman zo'r shoh adolatli shoh yurtimizda e, hamma narsa e, joyida hmm. degan javobni eshitib ko'ngillari taskin toib ketaverarekanlar hmm. va bu muttasil davom etar ekan navbatdagi safar shunaqa e, holatga chiqqanlarida osmondan jabroil alayhissalom tushibdilarda hmm. hazrat dovudga ke, duch kelibdilar endi rivoyatlarda shunday yoziladida asan aka e, duch kelibdilarda so'rabdilarki sen davudni taniysanmi deb aytganlarda taniyman deb jabroi alayiaom yaxshiroq hammasi yaxshi bitta kamchiligi bor endi bu javobni sira eshitmagan hazrati davud shunday qarabdilaryu y nima kamchiligi bor xazina hisobidan kun ko'radi yeydigan taomini halol mehnati bilan qilmaydi buni o'rganib buni o'ylab ko'rmagan ekanlar shekillida keyin deydilar shu chiqib katta bir tog' tepasiga chiqib ikki qo'lni osmonga ko'tarib yaratganga iltijo qilgan ekanlarki ey xudo menga bir kasb berki man yeydigan taomimni bir halol qilib olay bola chaqamni halol mehnat bilan topay boqay degan haligi shartni qo'ygan ekanlarki shundan keyin yoziladiki osmondan farishtalar tushib u kishiga temirchilik kasbini o'rgatganafaqch u kishi temirchilik kasbini shu darajaga egalagan ekanlarki hattoki xamir qoriladiku xamir darajasida erishgan e, bilimga erishgan ekanlar shuning uchun kasb egasi bo'lish insonni taqdirini belgilaydigan asosiy vosita kasbni o'rgatuvchi undanda ko'proq haligi savobga ega bo'ladi insonni taqdiri bilan bevosita bog'liq narsa savodni hmm. o'rgatish albatta kerak oliy ta'limni o'rgatish va lekin tirikchilik qiladigan kasbni o'rgatish bu eng muhim narsa yana bitta misol shunaqa bizda sohani ichida shunaqa gap yuradida endi yani qaytarib urg'u berib aytamanki asan aka boshqa soha xodimlarini boshqa insonlarni ozor bermagan holatda agar bir ishxonaga bir akademik kelmasa jarayon ketaveradi aka yoki siz direktor kelmasangiz mana bu yerga jarayonni chizib bergan bo'lsangiz ketaveradi bitta elektrik vaqtida kelmasa aka yoki bitta santexnik vaqtida kelmasa sal haligi unga ehtiyoj tug'ilayotganligini ko'ramizda shu nuqtai nazardan bevosita mana shu kasb egalari shunaqa xususiyatga ega va mana yana bitta misol um, kemas rn biinadid u hmm? odam kelmasa o'rni bilinadi o'rni bilinadi keyin mana bu real holatda mana biz hozir hmm. yigirma <laughs> birinchi asrda umuman yigirmanchi asrda ham ishlab chiqarish sohalarida mana yirik zavodlarda korxonalarda asosiy mehnatni qiladigan kim hmm. albatta hmm. rahbar kerak albatta bosh buxgalter kerak qorovul kerak ijtimoiy soha obyektlari kerak va hokazo bevosita stanokda ishlaydigan odam vazifani bajaradi va o'sha ishlab chiqargan mahsulotini себестоимость deymizmi o'zinitan tan, tan narxiga bevosita o'shani xizmat naq kiradida o'sha <mim> o'sha topgan daromad asosiy ishlab chiqarishdagi <mim> asosiy ishni işte o'sha stanokda ishlaydigan ishchi qiladi <mim> qolgan hammasi yordamchi demak nima bo'ladi shuning uchun har qanaqa jamiyatda har qanaqa iqtisodiyotda har qanaqa davrda har bir davrda kasbni o'rganish eng muhim vazifa sanalgan va shunday bo'lib qoladi endi kasblarni turlari bo'yicha hmm. kasblar o'zgarishi mumkin yangi kasblar kelishi mumkin hmm. yangilik joriy qilish mumkin bu o'sha uh, ta'lim sohasida uh, kasbni o'rgatish bilan birga uni yaxshi fikrlashga undash hmm. yaxshi fikrlashga erishtirish bu eng muhim masala sanaladi mana hmm. e, fitrat abdurahuf fitrat jadidchilarimizdan e, yigirmanchi asr boshlarida yozgan bitta asarlari bor e, hind sayyohining taassurotlari degan mana shu kitobni o'qisangiz xuddi hozirgi zamonni o'qiganday bo'laverasiz mm. zamon o'sha zamon nimadan iborat tadbirkor haliyam o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullanyapti yangi texnologiyalarga intilmayapti u kishi misolda nimada keltiradilar u kishi adras haqida keltiradilar mm. adrasni vatani mana shu endi u kishi buxoroga hind sayyohini aytib beradilarda kelganini e, buxoroda adras to'qish qashqadaryo buxoro shuhududlarda juda zo'r avjga olgan lekin uh, shuni faqat qo'lda to'qiydilar yoki dehqonchilik bilan shug'ullanishda juda zo'r hosildor yerlari bor va demak yaxshi hosil olishi mumkin lekin bu mehnatni qo'lda qiladilar mana shuni demak ma'lum bir muddat o'tgandan keyin xitoyda misol uchun shuni ishlab chiqaradigan adraf to'qiydigan mashinka chiqadida bu o'z tan narxini qoplamaydi mana hmm. shu yangi texnologiyani joriy qilish o'sha paytda ham demak muammo sifatida ko'tarilganda shu hmm. sababli biz ham kasb o'rgatishdi ham demak unga yangicha ilg'or fikrlash yangi nanotexnologiyani o'zlashtirish yangilikka intilishga o'rgatsak kelajagimiz yaxshi bo'ladi xudo xohlasa ajoyib zo'r haqiqatdan ham hozirgi zamon bilan ham o'sha oldingi bir chiroyli <imitabili> hissalar bilan keltirganmiz bu o'ziga xos yutum'i boshqacha bo'ldi boshlandin suhbatimiz haqiqatan talantlarga ehtiyoj katta yaxshi xodimlar hamma biznes egalariga hamma hattoki o'zbekistonda talantlar ko'pligini inobatga olib eksport salohiyatimiz ko'p xodimlarimiz yaxshi mutaxassis bo'lib chet ellarga borishiga ehtiyoj borligini sezamiz ishlab chiqarishda holat qanaqa talab kattami taklif kattami mana chunki zamonaviy kasb hunar bo'yicha bugun ehtiyojlar talablar dunyoda o'zgaryapti texnologiyalar o'zgaryapti siz mana bitta hududdagi bitta kasb hunar kollejini rahbari sifatida o'sha holatni bir ochib bersak balkim hamma boyagi aytganday tadbirkor bo'laolmas o'g'limni qo'lidan yaxshi ish keladi bugun yaxshi mavzuni ko'tardingiz hasan aka ommadan ota ona sifatida farzandlarimizga bir tajribali inson sifatida bir to'g'ri tavsiyani bersanlar bizlar nimaga e'tibor qarataylakr degan savolga javob ochsak qadimda bir bizni yoshligimizda bir gap bo'lardida hasan aka hamma shoir bo'lsa qo'ylarni kim boqadi degan gap bo'lardi yoki kamma injener bo'lsa qo'ylarni kim boqadi degada endi hayotda muvaffaqiyatga erishish haqida oxirgi paytlarda va oldin ham juda ko'p haligi tavsiyaviy xarakterga ega yoki aytaylik yo'l yo'riq ko'rsatadigan inson uh, asosan moddiy boylikka qaratilgan masalalar juda ko'p bo'lganda endi hozir mm. ham bu juda uh, ketyapti bu yaxshi biz uh, asosiysi mana yuqorida misol keltirganimizda halollik bilan mm. haromni farqiga borishimiz kerak eng muhimi eng muhimi halol bilan haromni farqiga borsak hayotimiz yaxshi bo'ladi deydi ko'p ulamolar endi biz din sohasida gaplashmaymiz uh, iqtidorlar haqida so'rayapsiz uh -huh. mana sizga uh, bir misol keltirmoqchiman asan aka ke ba'zida shu uh, to'yga borsangiz ha markazdagi to'yga yoki aytaylik eng chekka qishloqdagi bir to'yga borsangiz ba'zida o'sha şey markazga kelgan san'atkor darajasidan ustuvorroq u yerdagi san'atkor yaxshi qo'shiq aytadigan ya, holatlar bo'ladi ba'zida hmm, va to'yni juda qiziqarli olib boradi hmm. lekin bundagi mavqe bundagi imkoniyat hmm. Ma unda yo'qda man buni nimaga nimagaaslida haqiqiy talant u hmm. endi bu ay, yana urg'u beraman hmm. kimnidir kamsitmagan holatda <laughs> <yadda>, bo'a <laughs> hoat holat borib ko'ringda bitta san'atkor keladi <laughs> demak to'yni professionaldan zo'roq olib boradida aka xuddi shunga o'xshab ishlab chiqarishda ham xuddi shunaqa aka ishlab chiqarishda ham xuddi shunaqa ba'zida yangi zamonda zamon hozir endi shiddat bilan o'zgarayotgan zamon deyapmizku shiddat bilan o'zgarayotgan zamonda yangilik qilishdan ko'ra yangilikni tezroq egallab olish ham mushkul bo'lib qoldi aka yangilik kashf etishdan ko'ra yangilik egallab qolish ham mushkul bo'lib qoldi moslashib olish qiyin kundan kun yaratilayotgan texnologiya kasb o'rgatishda ham xuddi shunaqa shuaqa agar o'qituvchi murabbiy pedagog ta'lim ustasi zamon bilan hamnafas bo'lmasdan yangi texnologiyalardan xabarsiz bo'lsa demak u kelajakka kasb tayyorlay olmaydi u yaxshi mutaxassis tayyorlay olmaydi u yaxshi mutaxassis tayyorlay olmasa kelajak bo'lmaydi har doimgidek svetlar o'chaveradi gaz bo'lmaydi va hokazo bu o'sha mutaxassis yaxshi emasligidan bo'ladi aka mutaxassis yaxshi bo'lsa unga hech qanaqa gap kerak emas ba'zida joyida kelganda o'sha yangilikni yaratuvchi ilmiy yangilik deylik fandagi yangilik texnologiyadagi yangilik oddiy ishchida stanokda ishlaydigan ishchida ko'proq imkoniyati bo'ladi aka u bevosita qo'li bilan harakati bilan uni ko'radigan holatlar ham bo'ladi endi buni uzviy olib borish kerak albatta unga u, u ba'zida ular borku o'zi qilgan yangilikni bilmaydi o'zi yaratgan yangilikni ilmda fanda bilmaydi xuddi evrika deb baqirib baqironday bular baqirib baqir o'zi bexabar shunaqa yangilik yaratadigan holatlar bo'ladi endi masala iqtidorlarni aniqlash mana shu joyda iqtidorlarni aniqlash ularni aniqlash uchun iqtidorni aniqlaydigan odam iqtidorli bo'lishi kerakda iqtidorli odam bo'lishi kerak iqtidorli odam mayli aytganimizdak yangi texnologiya bilan mana hozir siyosatda nima uchun chet tilini bilish muhim sanaladi ba'zi bir davralarda nimaga o'zbek tilini bilmasdan ingliz tilini o'rganish kerak hmm, nega rus tili kerak hmm, hmm, degan gaplarni hmm. aytadilarku <laughs> yaqinda bir suhbatda aka dunyoda chiqadigan yangiliklardan xabardor bo'lish uchun hmm. ingliz tilini bilish kerak biz ingliz tilida bitta jurnalda <coughs> ilmiy jurnalda yangi bir yangilik yaratilgan bo'lsa u qanaqa soha bo'lishidan qat'iy nazar yaratilgan bo'lsa toki bizga kelguncha u juda ko'p joyda tarjima qilingan o'rganilgan eski axborotga aylangandan keyingina biz ma'lumotga ega bo'lamiz agar biz bevosita hozir obuna bo'lish shart emasku unga hmm, internetda borku internetda ingliz tilida yangi aytaylik bitta ruchkani pasta yaratilibdi gapirsang yozaverarkan hmm. desa biz buni bugun olamiz o'sha zahoti olamiz tilni biladigan bo'lsak yaqinda rossiyalik e hmm. bir doktorni suhbatini eshitib qoldim ommaviy axborot vositalarida aytyaptiki nega kasallikni davolash rossiyada bunchalik qiyin falon davlatda falon davlatda juda yaxshiku deganini xuddi shu misolda isbotlab berdi aytdiki chunki dunyoda tibbiyot sohasidagi yangiliklarni juda katta foiz yetmishdan ziyodroq foizi demak ingliz tilida chiqadi rus tilida uch foiz chiqadi shu uchun bizda de davolanish darajasi uch foiz ularda yetmish foiz biz yangi davolashni yangi usullarini egallaydigan bo'lsak demak uni mukammal bilishimiz va o'rganishimiz kerak o'sha tilni bilmaganligimiz qiziqmaganligimiz uchun biz shunaqa demak holatga okay. tushib qolganmiz va bu holat ko'tarilmaydi toki biz xalqaro hamjamiyat bilan butun dunyodagi soha mutaxassislari bilan tibbiyotda misolni aytyapmizku butun dunyodagi soha mutaxassislari bilan xalqaro e, integratsiya bo'lmasa hamkorlik bo'lmasa yangilikni eshitish sal qiyinroq bo'ladida juda zo'r tema bitta bo'lsin zo'r bo'lsin degandek man hozir boya savolingizni o'zida ochildi ko'p odamlar bilan do'stlarimiz bilan gaplashamiz hasan aka ulug'bek akam bir zo'r gapni gapirdila ichimdagi gapni gapirdilar deydiganlar bo'lsa kerak onam shu to'qqizinchi sinfdan keyin juda xarakteri o'zgarib qoldi man o'zim olmay qoldim deydiganlarni bilamiz shu otasi bilan yo onasi bilan gapi chiqishmaydi ukasi bilan ukasi bilan o'sha boy o'zgarayotgan o'sha paytda kasb va hunar o'rganishi bunga salbiymi yo ijobiy effekt ta'sir qiladimi shuni ham ochiylik bu jihatda yana bir tomonni aytayn o'sha kasb psixolo o'sha yosh psixologiyasini man bu yerda urg'u bermadim bola sevishni boshlaydi u paytda sevishni haqiqiy nima ekanligini anglay boshlaydigan yoshda bo'ladi shu uchun ham uni o'rtoqlari tengdoshlari ustuvor sanaladi bu vaqtda inson hayoti har bitta davrga nisbatan qahramonlik ko'rsatishga moyil bo'ladi duxi <laughs> baland hmm. bo'ladimi qahramonlik ko'rsatishga moyillik aynan ana shu paytda bo'ladi hmm. va bu paytda sportdir hmm. ta'limdir boshqasidir kimgadir yoqish uchun albatta harakat qiladi hmm. va mana shu paytda kasb o'rgatilishi bu miyada quyilib qoladi ayni paytda alida ayni payt ayni paytda shu paytda aslida <laughs> ayni paytda ana shu paytda bola kasb o'rganishi kerak ertaga u olim bo'lsin aka ertaga u akademik bo'lsin ertaga u hokim bo'lsin prokuror bo'lsin juda katta lavozimda ishlasin lekin egallagan kasbi elektriklik shartli ravishda yoki avtomobillarni remont qilish u qoladi u aka erta kimgadir o'sha sohada kimdir chaqirib ishlatmaydida temir oyb yozilgandagi payt a xuddi <laughs> shunday Iı, temir oyib yozilganda endi otasini onasiga gapiga kirmayotgan otasi onasi qiynalayotgan yoshdagi farzandlarga kasb hunar kollejdagi ustozlarga xudo kuch quvvat bersin deymiz bu yerda bir katta bir mahoratmi jasoratmi mutaxassislikmi yo bir metodologiyami nima muhim bu yerda aniq bir kesib olib gapiradigan narsa yo'qki bu yerda umumiy bir butun bir kompleks bir ta'sir choralari siz hammasini rahbar inson sifatida sizdan so'rayapmanda haligi pazlni umumiy jihatini ko'rib yurgan inson eng zo'r masala javob bitta kadrda masala kadrda tarbiyachida tarbiyachini mahoratida endi qarang hmm, mana aytaylik yigirmata o'qituvchi ok bo'lsa hammasi hammasini ham o'quvchisi o'quvchida iqtidor zo'r bo'lsada boshqalarga nisbatan o'rgatuvchi yaxshi bo'lmasa bo'lmaydi o'rgatuvchini ibrati o'rgatuvchini mahorati дuxi o'rgatuvchini harakati harakati ustuvorlik qilsa o'sha soyga qiziqib ketaveradi ekan shunaqami o'qib ham hech narsa bo'lmasligi mumkin o'qimasdan shuni olishi mumkin lider sifatida ularda hurmat qozonish ham muhimda bu eng muhim masala hali beshinchi oltinchi bolaga jim desangiz bechora itoat qiladi bularni hmm. uncha munchasi haligi qoni qaynagan paytda bu, bu yosh psixologiyasi aka e. bu yosh psixologiyasi xuddi shunaqa bo'ladi bu endi mana kasb hunar bobida alohida bunga urg'u berasizda siz to'g'rimi nozik jihati bolalarni shu период ho'p hmm. nima har bittasiga individual yondashuv kerak aka har bittasiga individual yondashuv bo'lmasa mana hammang o'tir <laughs> deganda ularda energiyani qayta reaksiyasi kuchliroq bo'ladi ularga joyi kelganda ham umumiy psixologiyani ham individual psixologika yondashish talab qilinadi aynan mana shu yondashish <laughs> talab qilinadi yangi tushgan kelinga qanaqa yondashuv talab qilinadi individual tomoslashguncha bu yerda ham demak qarang bola institut yoshiga yetganda shakllari bo'ladi shunaqami albatta sha eng qiyin yillari qaysi echi yoshdn nechi yoshgacha o'n to'rt yoshan o'n sakkz yoshgaca kimdadir sal o'n to'rtdan kimdadir o'n besh o'n olti o'n i kimdadir on ikki o'n uchdan boshlanadi mana shu yoshda boshlanadi qancha davom etadi bu endi bilasizmi insonni tuzilishi ham bir birini takrorlamaydigan hmm. holatku ilmda fanda o'n to'rt yoshdan o'n sakkiz yoshgacha o'smirlik davri deyiladi mana shu hu o'smirlik davrida xuddi mana shu narsa da demak davom etadi ba'zida o'n sakkiz yoshga yetganda u o'zini bosib oladi endi qarang bosadi bosadi bosa oladi aka voy qarasangiz xo'roz bo'lib ketadi bir qarasangiz qahramon bo'lib ketadimi aytyapmanku qahramonlik ko'rsatuvchi aynan o'sha yoshda bo'ladi e'tibor bering mana kinolarda yoki o'sha alpomish dostonida yana bir marta alpomish dostonini dostonida alpomish o'n to'rt o'n besh yoshlarda bo'ladi alpomish alpomish sifatida tanilganligi o'n to'rt o'n besh yoshda bo'ladi aka uni o'sha ham muhim energiya ekandaeeya qonqayaa o'sha paytda shunaqa muhimlik bo'ladi aka lekin uni jihati ijobiy qirralari nimayu salbiy qirralari nima biza bugun uni haligi salohiyatini qaysi energiyasini ijobiy jihatidan unumli foydalanishimiz keraku ota ona sifatida mana ustozlar tajribali ustoz sifatida farzandlarni nimasidan ogoh bo'lishimiz kerak gullar ekmasak qayerda ut chiqib ketadi biz shu paytda umuman tarbiyani ham odatda aytiladiki tarbiya e, bolada ona qornidan boshlanishi kerak hmm. degan to'g'ri fikr hech e'tiroz yo'q tarbiyani bilasizmi uni muddati ham yo'q aslida kim e, ustoz ko'radi kim ustoz ko'rmaydi insonni o'zi e, hayotni o'zi katta maktab tarbiya bu juda keng tushuncha u umrni oxirigacha davom etaveradi lekin hmm. aynan mana shu paytdagi tarbiyani qilish e, muhitga ustozga oilaga jamiyatga hammasi bog'liq bo'ladi mana shu paytda qo'ldan chiqib ketsa tarbiya sal tartibga solish sal qiyinroq bo'ladi keyin niman shiz nimani yo'qotib qo'yamiz ko'p narsani yo'qotib qo'yishimiz mumkin dunyoqarashni fikrlashni tafakkurni kasbni mana bitta sizga faktik narsalarni aytadigan bo'lsam ana o'sha paytda diplom olmasa keyin diplom olhib qaytib o'qimaydi a endi o'sha paytda aytaylik o'sha tokerlik kasbi yoki svarhiylik bo'yicha o'sha paytda diplom olmasa keyin bu kasb unga kerak emas tamom arava surishi mumkin borib bozorda nima deydi yer qaydesang kuz qayda degan joyi shu aynan shu bu рабочий professiya deydid endi to'g'ri egallaydi endi hayot majbur qiladi keyinchalik ham kimga kerak bo'lsa o'rganaveradi bu payo'rpayt fursati shu aka shu uchun ham bu bilasizmi bu standart bu dunyoni standarti bu bu jahonni standarti nima uchun aynan shu paytda kasbga yo'naltiriladi bekorga o'sha to'qqiz o'n o'n birda shu paytda butun dunyoda shunaqa ka. qarang va hattoki o'shalarni energiyasini shu to'g'ri yo'naltirish uchun kimdir sportga kimdir armiyaga borishi ham o'sha payt ekanda xuddi <laughs> shu paytda qon qaynagan payti deymizu o'sha ekan shunday demak ota onalar qatta xato qilyapti bolasini yo'qotib qo'yadi yoshlikda tuppa tuzuq bola edi lekin mana shu paytda bola emas balo bo'lib ketdi jon akam ukam do'stim ohayi mana shunga ogoh bo'linglar deb endi siz shunaqa ota ona yaxshi farzandi bor bolalarni qo'ldan bergan ota onalarni ko'pini guvohi bo'lgan ustozsizda to'g'ri aytyapsiz mana bizda to'qqiz plus uch tizimi bor edi bu kollejlar tizimi demak ta'lim tizimida to'qqizinchi sinfgacha o'rta maktabda o'qirdida keyin hamma kollejga ketardi o'sha paytda bu tizimni o'zini oqlamagan tomonlaridan bittasi shuki shu uh, yoshlar qo'ldan chiqib ketib qoldi ko'pchiligi ma'lum bir ma'noda qaysi <im> ma'nodaki bular hammasi o'zini shaharga udi hammasi demak ota uh, onasidan yiroqda yashashni xohlab qoldi nimaga chunki uh, sevishni boshladi chunki <im> erkinlik xohladi shaharga o'rganishni <im> xohladi <takahalada. im> shaharda yoki o'zini hududdan chiqib ketgandan keyin hududdan uzoqda bo'lgan keyin nazoratsiz yashashni yaxshi ko'radi bu yoshda bola bu paytda mustaqillikni mustaqil bo'lgisi kelib qoladi va buni atrofida juda ko'p ommaviy aytibsh mumkin emas masalalar bor aytaylik bugun yo' mnayta dardda yo mayli bu toshkent telekanali masd правильный narsa bir cчесть narsani aytali yo'q man aytayotganligim qarang nega bu gapni aytyapman aytish mumkin emas degan masani Bu sevish sevib qoladi mayli aytaylik sevish to'g'ri yo'lga i va o'sha paytda bu mustaqillik xohlaydi bu ko'proq yor diydorini xohlaydi bu ko'proq ko'chada futbol o'ynashni xohlaydi ko'proq erkinlikni xohlaydigan yoshda bo'ladi inson butun umr xohlaydi erkinlikni lekin bu yoshda o'sha o'sha hissiyot uyg'ongan bo'ladi dastlabki holatlari bo'ladi hali nima bo'lsa bo'larsa bugun mana shu ishni qilmasam bo'lmas shunday shunday shu sababli shu sababli mana shu paytda ezdan chiqib ketmaslik kerakda bu paytda insonni salbiy chati nima sigaret chekishni boshlaydi bu paytda noma'qul harakatlar borku o'sha ham shu ay har xil noma'bul ishlar va o'sha paytda aytaylik shahrga kirishda emas muammo muammo mingta yaxshi odamni ichida işte, bitta yomoni bor o'sha biz yomon deb baholaydiganimiz sigaret chekishni boshlaydida chekasanmi deydi so'raydi mana psixologik holat yo'q desa de. ha deyi de boshlaydi demak sigaret chekmadim san erkak emassan degan tushunchalar bu bilasizmi qachondan qolgan tushunchalar bu bizaga o'sha sovet tuzumidan qolgan ikkinchi jahon urushidan keyin qolgan yoshlardan bir biriga o'tib keladigan haligi insonni haligi yigitmisan erkakmisan degan hmm. tushunchalar ko'chani mana паццана degan kino chiqdiku пацана shunga o'xshagan haligi ko'chaniga nisbatan tarbiyalashni qonunga nisbatan tarbiyalashda ustuvorroq sanalgan jihatlari insondan insonga o'tib kelayotganligida hmm. tushunir oldimmi insonni mana shu ko'cha tarbiyasi ko'cha tarbiyasi deganda de, qoidani e, buzsang sen qahramonsan hmm. to'g'ri yursang san nimani buzadi o'sha yoshda psixologiyada o'shani chiqib ketish shunday bo'ladi o'sha paytda o'g'rilik bilan faxr qiladigan odamlarni ko'rganda xuddi haligi kinodagidek va shunga o'xshagan holatda endi zo'r hasan aka mani eng yaqin insonim jigarim sifatida bolangiz o'n to'rtdan o'n sakkizgacha yosh bo'lgan paytda endi hazan aka sizga aytaman boshqalar esun deydigan ogoh bo'l ogoh bo'l va yana ogoh bo'li sizdan ota onadan talab qilinadigan joyi mana bu degan joyni bering ota ona bilan ishlayapsizda ota ona ishga ovora safarga ovora pulni bersam bo'ldi deb yurganlar qancha shunday hasan aka mana shu bolangizni o'n ikki yoshdan o'n sakkiz yoshgacha man to'liq muddatini aytyapman ma'lum bir muddatini har bitta kishini shaxs psixologiyasiga va uyg'onishiga yetilish darajasiga bog'liq nazoratni chiqarmaslik degani hmm. doimiydan chiqarmaslik degani hmm. bu ertalab ovqat yegandan kechqurun uxlagancha bolani nazorat qilish bu hech kimga yoqmaydi bolani o'ziga ham yoqmaydigan holat bo'ladi qilish ham qiyin hozir qilish ham qiyin uni bandligini ta'minlash kerak uni qiziqishlar uni iqtidorini uyg'otadigan yosh bu mana shu yoshda iqtidor uyg'onishi kerak kimni qanaqa iqtidorligi borligi bu ham bir nozik masala bu ham ilmiy jihatdan hali o'rganib xulosaga kelingan masala emas genga ham bog'liq emasdir kimgadir geniga bog'liq kimdir geniga bog'liq emasdir kimdir avlodlar egallagan kasbini egallashi mumkin kimdir avlodlardan egallamagan kasbni ajdodlarga yangicha ko'rinishni berishi mumkindir hmm. mana shu yoshda bandligini ta'minlash kerak mana shu yoshda iqtidorini aniqlash kerak mana shu yoshda uni qiziqishlari shakllantirib va o'zi xohlagan kasbni egallashga bitta kasb emas xalqimiz hmm. asan aka dono yigit xalq birorta maqol o'z o'zidan yaratilmaydi birorta maqol bir kishini gapi sifatida aforizm sifatida qaralmaydi shug uchun bu maqol va uni hamma aytaveradi bu asrlar davomida shakllanadi yigit kishiga qirq hunar oz degani mana shu aslida qarang katta ma'noda o'z o'zidan kelib chiqmaydida bu aka bu degani o'sha qirq hunar oz degani bo'sh qolmasin nimaga qiziqsa ham bor ashula yoqadimi sport yoqadimi plavaniya yoqadimi boshqa bo'ladimi bo'sh qolsa bola emas balo bo'lish riski ko'p shunday qandoq qilib bo'shligini to'ldiray man bolamni qiziqishini qandoq topay oldin gapimni olardi hozir olmaydigan paytga kelib qoldi akalar nimandir noto'g'ri qilyapman degan ko'p murojaatlar bo'ladida yo o'zi -oh. hurmat qilgan odamlar orqali ta'sir o'tkazaymi yo <-tıro> mana bunga o'xshagan bolalar uchun avtoritet bo'lgan qaysidir loyihalar yo ko'rsatuvlar orqali ta'sir qilaymi shu narsani ham bir ochayli endi tajribangiz bor shu oddiy sizga oddiy mana bu t degan joylarni beringlar endi mana shu yoshda hozir aytdimku buni bir aniq formulasi yo'q lekin doimiy qiziqishini uyg'otish kerak uni bir vaqtni o'zida sportni madaniyatni kompleks ravishda birga ko'rsatib borish kerakda asan aka bo'lmasa masalani boshqa joyga o'tamiz aka ko'p bolalar bilan tengdoshlarimizo shu qirq yoshdan ellik yoshgacha bo'lgan do'stlarni ichida yuribmizda sizda ham bo'ladi bolalar sal tushkunlikka tushib qoldi peреходni hozir depressiyaga kirib qoldi boshqaga kirib qoldi sanda nima bo'lyapti manda nima bo'lyapti degan ko'p suhbatlarni <laughs> guvohi bo'lamiz <laughs> siz rahbar sifatida aynan qilsa shunaqa bolalar bilan ishlayapsiz bolalar nimani hisobidan tushkunlikka tushadi nimani hisobidan bir depressiya bir qanaqadir qiyinchiliku avtoritetni o'rnimni topa olmayapman boshqa qilmayapman hattoki uzoqqa bori nojo'ya fikrlarga boryapti o'zim bir narsa qilib qo'yaman deydigan holatlarni guvohi bo'lyapmiz deydi aynan shu yoshda shunaqa holatlar ham bo'ladi bu hammasi qalb ham uyg'onadida qalb uyg'onadigan paytda ruhiyat azoblarini yoki ruhiy kechinmalari rivojlanadigan paytda mana shu yoshda hammasi she'r işte yozishni boshlaydi aka uh ana shu yoshda bo'ladi ruh uyg'onadigan paytda bo'ladi inson uyg'onishi u tug'ilgandadir u har kuni ertalab uyg'onmaydi mana shu yoshda ruh uyg'onadi yoshlik uyg'onadi shundan bo'ladi shekillida ho'p tushkunlikdan qanday chiqarish kerak qanday yordam berish kerak bolalariga tushkunlik ambitsiyai bor edi yo hayotni mazmuni yo'qoldi deb qoladimi uni e, ildizini topish kerakda an aka tushkunlikdan chiqarish uchun uni ildizini bilish kerak ildizini bilish uchun u bilan do'st bo'lish kerak ota onaga yaqin ota onaga yaqin do'st bo'lish kerak bizda ko'p holatda ota onalar o'zini kattani kichikka munosabat e. sifatida qarashi muammo sifatida qarashimiz kerakda ota ona bilan bola doimiy va muttasil do'st bo'lsa unaqa muammolar chiqmaydi haqiqiy sirdoshi haqiqiy do'st bo'lsa do'st bo'lsa chiqmaydi endi bola u yoshda albatta hamma sirini o'rtog'iga ham aytmaydigan holatlari bo'ladi ruhiki qo'shiq eshitadi yotib shunaqa bo'ladida qaysi holatda bundan o'tib ketadi mana siz ko'rdingiz hazan akana shu pedamana shu paytgacha ko'kchoy ichavering o'zi mana bu yerda yaxshi bo'lib ketadi degan yosh bormi o'n sakkiz endi aytyapmanku bu insonni aniq davri berilmaydi dangacha degan joyi borda o'n to'rt yoshdan o'n sakkiz o'n to'qqiz yigirma bir yoshgacha davom etishi mumkin yaxshi bo'lidiuyoq kulib ketadi besh yil qiynalasiz keyinch keyin yaxshi bo'lib ketadi endi mana shu davrda hasan aka baribir mana shu davrda borku nima qilish kerakda vaziyatdan chiqib ketsa keyin hayoti yaxshi bo'ladi Uh, bu vaziyatdan <laughs> chiqishda yordam berish kerak qarang va mana shu o'sha mehnatga ham borku o'sha paytda o'rgansa borki ishlab ketadi keyin o'sha payda mehnatg kirmasdan tekixo'rlika o'rgansa borku keyin ishlamaydi <laughs> suyak qotadi suyak qotadi o'sha suyak qotadigan paytda op suyak qotmaslik uchun nima xato qilishyapti odamlar <laughs> nima qotib qolishga nima xato qilishyapti erkalashyapti <laughs> juda ko'p apaalaa juda ko'p erkalashyapti oldin bunaqa erkalik bo'lmagan darmaet boqimanda masalan <messas> siz hozir darmayan boqimanda deyapsizku darmayad boqimanda desangiz xafa bo'lishyapti mm. aslida o'sha -e ishni qilishyapti o'sha mm. -e ishni qilishyapti va bunday desangiz xafa bo'lishyapti o'sha uh, balkim oldinlari o'zbek xalqini deylik endi farzandlari ko'p bo'lganligi uchun unaqa emasdir desangiz ham xatoda hozir bitta farzandi bor yoki ikkita farzandi bor yoki beshta farzandi bo'lsa ham har bittasini juda ehtiyotkorlab h sovuqdan asrab oftobdan asrab soyada ushlab turibdida oftobga chiqqanini qo'ymayapti qilib qyapmiz parnikoviy bo'lib qolyapti ana shunda muammo va bu paytda chiniqishi kerak bola набр g'anat qilishimiz kerakmi ota ona balkim qo'rqqandan papalab paxpaxlab nima qiotga mehnatga ana shu yoshda o'rganmasa keyin ishlamaydi aka ho'p mana endi savolingizni masalani ikkinchi tarafi musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmas kishi deydi shunaqa paytda borib mustaqil bo'lib kimdir koreya kimdir amerikaga kimdir yevropaga o'qishga ketyapti deylikd masalan boa o'n sakkiz yoshgacha nechhi maktabni tugatgandan keyin o'n olti o'n yetti yoshda uni plyuslari va minuslarini kuzatgan inson sifatida bir baholaylik buni mm. uh, uh, ham o'ziga xos plyuslari juda ko'p hayotga tayyor bo'lib keladi yaxshi tomonini qaraydigan bo'lsak o'zi uchun turib biladigan o'zini tirikchiligini ko'radigan mustaqil shaxs bo'lib keladi muhitga bog'liq tarbiyaga ruhiga bog'liq hammasi mm. ruhiyatiga ruhiyati tayyor bo'lsa biz ham 18 yoshda aka germaniyada ikki yil xizmatb kilganmiz harbiy xizmatda va bundan hech ham xijolat emasmiz faxr bilan eslaymiz bir duh bo'lgan armiya tarbiyalagana armiya tarbiyasi armiyani tarbiyasi aka bu bitta o'ziz butun dunyoga qarshi turasiz deganeganqilganmanda agar shu payt chidab bersangiz demak bir umr g'am chekmay yuraverasiz agar shu paytda tushkun bo'lib o'tirsangiz mazza qilmaydi keyin keyin o'zizdan o'ziz uyaladigan bo'lasiz o'sha hamma turib berish ham qiyin bo'lgan davr bo'lganda to'g'ri eng muhimi ruh duх hmm. dedizku ana shu narsa ho'p endi duxdan gaplashaylik duxi bolalarimizga сама оценка duxi baland bo'lishida biza nima qilishimiz kerak bir xil bolalarni bilamiz o'ttizga kirgan duxi yo'q bechora qo'rqoq bilmayman yo ota onasini o'zi bezilatib qo'ygan yo ko'kalar bezlati bir mm. xil bolalarni <smarty> ko'rasiz qizlarni ko'raiz duhi baland kichkina jo'ji bo'lsa ham xo'rozlarga sakraydigan duxi bor bu avvalo genga bog'liq aka birinchidan ikkinchidan muhitni tug'ilgandan to shu har bir jarayondagi muhitga ko'radiganiga qiz, biladiganiga qiziqadiganiga bog'liq buni alohida individual ruhni tarbiyalash kitoblari bor mana sharq <tugulga> yakka kurashlarida shu narsa yaxshi nima qilinadida ta'lim beriladi bu sharq yakka kurashlarida biz ko'proq bularni haligi jang san'ati deb qaraymiz jangdan tashqari bu yerda juda katta ruhiy tarbiya bor juda katta ruhiy tarbiya bor juda katta ruhiy tarbiya ta, ruhi mana shu ruhiy tarbiyani roli katta bizda mana shu ruhiy tarbiya bo'yicha qilinadigan ishlarimiz juda de, ko'proq deb hisoblaymanda juda ko'proq mana shu masalaga kim vana... mas'ul shunga bugun bolalarimizni duhi baland bo'lishiga ota onami ustozlarmi оружение yo hammamiz qanaqa taassurot qilamiz qad qilamiz ma'lum bir ma'noda hamma bu yerda kimdir mas'ul emas degan savol yo'q hmm. bu yerda hammamiz avvalo g'oyani e tushunchamiz g'oya degan tushunchani borku bir keyinroq tushunishimiz kerakda mana mahallada qo'ni qo'shni bilan ham boshqasi bilan ham katta odamni har bitta qiladigan to'g'ridir noto'g'ridir ishi bola uchun hmm. bola ibrat bo'ladi bola uchun ibrat uni ko'rgani bo'ladi u kim nima ish qilayotganini ko'ryapti kuzatadida bola shundan kuzatadi o'shandan ibrat oladi va u ibrat unga ma'qul tomondan ta'sir qilinyaptimi yoki noma'qul tomondanmi kimdir kimnidir nimasinidir o'g'irlab olib faxrlanayotgan bo'lsa yoki kimdir noma'qul xizmatlari bilan chekish bilan faxrlanayotgan bo'lsa chekish demak faxr ekanligini anglaydi aka bu faxr ekan chekish chekmasang san erkak emassan san yigit emassan san odam podam emassan deb tushunishadi alatta o'sha atrofda ko'ra jamiyatni bahosi hmm. jamiyatimiz hozir ming qatla shukur hmm. juda zo'r bo'lgan aka oldingi zamonlarda oldingi zamon deganim ko'p zamon emasnnch yiaran shu beshinchi olt besh yil olti yil uyga mehmon chaqiring bitta tuya ikkita ho'kiz suying hmm. bitta aroq qo'ymasangiz mehmondorchilik o'tmasdi aka yo'g' u hisobga olinmasdi munosabat emasda xuddi ana shu zamonni jamiyatni tarbiyasi degan misolda aytganman bu narsani aka kor har bittasi hozir mana toshkentni choyxonalariga kiring bir guruh odamlar o'tiribdi mazza qilib dam olyaptilar suhbatlashyaptilarb o'yin kulgi qilyaptilar yo'qku yo'q yo'q va buni endi jamiyatni ma'lum bir tuzumlarni ma'lum bir siyosiy ta'sirlari bo'lganligi rost yetmish yillik mehnatini ta'sirida shu endi bu yetmish yillik emas undan ko'proq biz faqat shu rasmiy yetmish deymiz undan sal oldinrog'i bor sal keyinrog'i bor lekin bu yetmish yillik ta'sir deganiungacha a undan keyingi nechta avlodni o'shandan oziqlanganligi va qachon bu oziqni chiqib ketishiga bog'liq aka ohtay o'sha oziq chiqib ketmaslig hozir ham shunaqa tushuncha borda o'sha hozir aytdizk ruhiy tarbiya bo'yicha ruhiy tarbiya bu bu faqatgina islomiy tarbiya degani emas bu bu sharqqia kurashlarni haligi nima bir rivoyat esimga tushganda hozir chala aytaman deb aytib qo'ymay shuni bo'lmasa sal chala bo'ladi mirzakarim norbekov kitobida bitta yaxshi bir shunaqa narsa bor ruhiy tarbiya bo'yicha mayli buni keyingi safarga qoldiramiz lekin haqiqatdan zo'r gaplar mana faktor muvaffaqiyat yoki mag'lubiyat omillari haqida gapiramizda man ikki mingdan ziyod ko'rsatuv chiqqan bo'lsa im faktorda bu yoshdagi farzandlarni haligi shaxmatda birinchi uchta qadamda qo'yilgan xatosi oxirigacha ta'sir qiladi deymizu <middly> s u bu ham shu eng muhim <middly> <middly> davrdagi bolalarni ustozi sifatida kasb hunar kollejda o'qish davrida yoki hozir aytganimizdek o'n to'rt yoshdan o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan davrdagi mavzuni ko'tarmagan ekanman bugungi uchrashuvimizda bir hikmat borda chunki hammamizni bolalarimiz shu o'n to'rtdan o'n sakkizgacha bo'lgan davrda o'tyapti sizni kechirasiz gapingiz bo'ldi masalan aka sizni akamni haligi suhbatlarini ko'rganda o'zi ko'ngilga bir tugib qo'ygandim nimaga bular yoki boshqa haligi nimaga bular kasbiy tarbiyani kasbiy ta'limni ko'tarmaydi bular bugun eda degan fikrlar kechgan ichimdan aka to'g'risida yana qaysi mavzularni ko'tarmaganbi'lsa kommentariyada yozinglar haligi bola yig'lamasa ona sut bermaydi bir mazza qilingla hali probellar bor edi bugun yana bitta to'ldirar to'ldirarekana ho'p endi ta'lim sohasida ikki og'iz fikrimni bildirsamu bersaiz mana bizda ikkita masala haqida qisqa fikr bildirmoqchiman bittasi ta'lim to'g'risida ikkinchisi kitob o'qish haqida aka shu dunyoda uh, taraqqiyotga erishgan davlat rahbarlaridan olimlardan mm. akademiklardan siyosatshunoslardan xohlaganingizdan uh, mm. bir haligi suhbatlarga e'tibor beringda asan aka mm. e'tibor beradigan bo'lsangiz sizni davlatingiz taraqqiyotga uh, iqtisodiy taraqqiyotga siyosiy taraqqiyotga erishishni asosiy ildizi nimada deganingizda deyarli bir xil javob hammasida biz ta'lim sohasiga e'tibor berdik biz ta'limni rivojlantirdik shu sababli bizni davlatimiz taraqqiyotga erishdi degan javobni olishimiz rost va buni hamma biladi mana mm. janubiy uh, koreyada biz malaka oshirishda borganda buni bevosita детtaльны qanaqa qilib ta'limni ikkinchi jahon urushidan keyin o'zlashtirganini eshitganmiz mm. yoki siyosiy uh, manbalarda hozirgi uh, adabiyotlarda o'qisangiz uh, osiyo yo'lbarslarini osiyo yo'lbaslari deb nomlanadigan davlatlarni yoki boshqa davlatlarni deyarli hammasini e, ildizida ta'limni rivojlantirish hmm. degan narsa yotadi e, ho'p ta'limni rivojlantirish taraqqiyotga olib boruvchi yo'l ekan hmm. bizni taraqqiyotimiz vatanimizni taraqqiyoti o'zbekiston nima uchun bugun rivojlangan hmm. jamiyatda emas rivojlanayotgan jamiyatda hmm. lekin rivojlangan jamiyatda emas hmm. bizda ta'lim qachon yomon bo'lgan hmm. savol sovet davridami ta'lim zo'r bo'lgan sovet davrida hmm. mustaqillik davridami undan ham zo'r bo'lgan hozir eng yaxshisi hamma imkoniyatlar qilib berilgan lekin e, bu bir yilda ikki yilda beriladigan natija emas hmm. bu o, ta'limni tashkil qilish eng muhim jarayon ta'limga bo'ladigan davlatimiz tomonidan beriladigan e'tibor haqiqat tahsinga sazovor mm -hmm. buni iqtisodiy ko'rsatkichlardan olsangiz bo'ladi aytaylik e, ta'lim sohasiga gəbəcə ajratiladigan byudjetdagi mablag' mm miqdoridan -hmm. yangi quriladigan statistik ma'lumotlarni hammasini olsangiz borku to'liq javob beradi yaqinda qabul qilindi mana birinchi fevralda pedagog mavqei haqida bir qonun qabul qilindi u jihatdan bugun ta'lim sohasidagi xodimlar bitta ish bilan shug'ullansin Tamam, faqat ta'lim bilan faqat tarbiya bilan deganlgi nima berildi qo'y hmm. va to'g'ri qilindi paxta yo'q paxtani ba'zida biz eslasak borku haligacha itgimiz jumchuib ki. ketadi aka yoki aytaylik hmm. ko'chalarda qilingan ishlarni eslasak biz hmm. mana qutuldikku endi hmm. asosiy urg'u mani bir pedagog sifatida fikrim shundaki biz ıı, pedagog kadrlarni tarbiyasi bilan shug'ullanishimiz kerak mana hmm. prezidentimiz aytyaptilar bir million kechirasiz ming dollardan oylik qilib beraman deb aka o'n ming dollar berish mumkin agar hmm. pedagog o'zini vazifasini bajarmasa uni foydasi yo'q hmm. ming dollarga yetadi hozir olyapti ming dollar o'qituvchilar min va eng muhimi davlat siyosati ta'limga urg'u berayotgan ekan davlatni ta'limga bo'lgan siyosatini eng asosiy amalga oshiruvchi kuch bu vazirlar mahkamasi emas hmm. bu xalq ta'limi yoki aytaylik oliy ta'lim vazirligi emas hmm. bu asosiysi o'qituvchi hmm. bu siyosatchi o'qituvchi siyosatchi uh, va davlat siyosatini amalga oshiradigan eng asosiy kuch o'qituvchi va undan kuchliroq o'sha maktabni direktori o'qitv agar maktabni direktori davlatni siyosatini to'g'ri anglaydigan bo'lsa maktabni direktori e, davlat siyosatini o'zini jamoasida shakllantirib amalga oshirsa davlat siyosati o'sha paytda amalga oshiriladi uni yeah. nazorat qiluvchi uni tekshiruvchi unga yo'l ko'rsatuvchi holatlar juda ko'p bo'lishi mumkin qolgan mm. jarayonlar siyosatni tepadan pastga olib beruvchilar xolos yeah. siyosatni amalga oshiruvchi ta'lim sohasidagi bu o'qituvchi va direktor biz ta'limdagi taraqqiyotga erishishimizni shaxsiy fikrim ustuvor tomoni nimada bilasizmi biz maktab direktorlarini mm. maktabini yaratishimiz kerak uh -huh. yoki professional ta'lim tizimidagi direktorlarni maktabini yaratishimiz kerak yo'g'a bizda hozir bizda bu tizim bor uh -huh. bizni qonunchiliklarimiz borku asan aka juda uh -huh. mukammal tuzilgan xalqaro uh -huh. standartlarga to'liq javob beradi hech shak shubhasiz hech qanaqa kimoys aytyapman bu narsani juda uh -huh. aqlli tuzilgan qonunlarimiz buni ijrosini detallari borku eng pastdagi detallari yeah. maktab direktorlarini saylashni hozir aytaylik mahalliy kengashga berayotganliklarini ham sababi shunda yeah. maktab direktori jamoani birlashtirib bilsa yeah. maktab direktori yagona oila sifatida shakllantirib qilsa hozir siz aytgan bola yoshida izdan chiqib ketmaydi va bola egallaydi mana qarang e, mani fikrimcha eng ko'p kasb bu o'qituvchilikda nimaga bola ko'proq o'qituvchi bo'lishni xohlaydi degan fikrim shunday bo'ldiki demak bola ibrat oladigan odam bu o'qituvchi va qaysi fanni o'qituvchisi yaxshi bo'lsa o'zini yaxshi ibratini namoyish qiladigan bo'lsa bola o'sha fan o'qituvchisi bo'lishni xohlaydi va bizda bugun oliy ta'lim tizimida aka eng ko'p institutlar bu pedagogika institutlari deyarli har bitta viloyatda bitta pedinstitut bor aka okay. undan tashqari ko'p viloyat markazlarida yoki aytaylik e, poytaxtimizda e, jahon tillari universiteti e, va universitetlar bor bular hammasi pedagog tayyorlaydi aka okay. okay. hamma pedagog tayyorlaydi pedagogga qo'yiladigan malaka talablari bor hmm. ishga olish uchun pedagogni malaka talablari qo'lingda diploming bo'lsin o'qituvchi qilishga vakolating bor yoki aytaylik e, uch yillik ta'liming o'sha uh, pedinstitutda ishlayotgan bo'lsang ham заочны qilib bu yoqda ta'lim berishing mumkin degani hmm. yaqinda qabul qilingan mana birinchi fevralda imzolangan prezidentimiz tomonidan imzolangan pedagog maqomi to'g'risidagi qonunda bitta zo'r tomoni bor o'qituvchini hmm. axloq odob normasi qoidalari yaratilishi kerak o'sha hmm. yerda yozilganki odob axloq normalari qoidalari bugun hamma o'qituvchilik qilishga imkon bermaslik kerak hech kimni kamsitmagan holatda eng muhimi ibratni o'qituvchi qiladiku o'qituvchi ibratli bo'lmasa bo'lmaydi ibrat o'qituvchidan oladi o'quvchi bu yeah. kelajak yeah. bu bu kelajagimiz bu bu hayotimiz bu ichki ishlar xodimini kasb odobnomasi bor yeah. tibbiyot xodimlariniki bor har bitta soha xodimlarini kasb odobnomasi borku endi status berildiki pedagog maqomi to'g'risida qonun imzolandi yaqindagina va mana shu yerda endi shu qonun osti hujjatlarida mm. qonun osti hujjatlarida pedagogni axloqiy jihatlariga baho beruvchi va axloqiy namuna bo'lishi kerakligi eng ustuvor holat bo'lishi kerak bu yerda kiyinish madaniyati ham mm. etiketi ham demak tarbiyasi yam, ham hamma hamma jihatdan ustuvor bo'lsa biz ta'lim aytaymik ta'lim bizda qachon yomon bo'lgan bizda hech qachon ta'lim yomon bo'lmagan mm. hozir ham yaxshi oldin ham yaxshi bo'lgan lekin taraqqiyotga erishmayotganligimizni eng aybdori aybdori emas noto'g'ri jumla ishlatdim eng mas'uli yeah, deylik eng mas'uli en bu o'qituvchi zimmasida bu o'sha ta'lim muassasasini rahbari zimmasida davlat siyosatini anglaydigan va davlat siyosatini amalga oshiradigan eng asosiy odam o'sha maktab direktori aka maktab direktori amalga oshirsa vazir o'n marta almashishi mumkin boshqa siyosiy hujjatlar chiqishi mumkin amalga oshiruvchi ijro etuvchi organni nuqtasi ana shu aka endi buni mas'uliyatini qandoq singdiramiz maktablarimiz o'n minglab o'shanaqa siz hozir aytayotgan ibratli namunali rahbardan tashqari mana siz rahbarsiz bular yangi kelgan kadrlar qaytarib aytay bir gapni aka uzr so'rayman bu jumlam uchun bizda huquqiy tizim juda zo'r yaratilgan huquqiy tizim kadrlarni qayta tayyorlash malakasini oshirish attestatsiyadan o'tkazish kabi xususiy huquqiy hujjatlar bor va bu amalda amalda har bitta o'qituvchi uh, ma'lum bir muddatda o'zgartirilgan jarayotda malakasini oshirishga kelib turishga shart va majburiy mm. agarda boshqa sohada uh, ta'limni boshqa turiga o'tmoqchi bo'lsa qayta tayyorlashdan o'tishi attestatsiyadan o'tishi bu qo'yilgan me'yoriy hujjatlarda juda to'g'ri yo'lga qo'yilgan biz hozirgi pedagog maqomi to'g'risidagi qonunda uh, adashmasam uchinchi to'rtinchi moddasida murabbiylik degan joyi belgilangan oh, mana shu murabbiylik degan joyida biz professional ta'lim tizimi yoki maktablar tizimida direktorlar maktabini direktörler direktorlar kengashini direktorlarni o'zaro davrasini direktorlar oilasini yaratishimiz kerak hmm. direktorlar oilasi deganda man keng ma'noda butun mamlakatdagi direktorlar oilasini yaratishimiz kerak degan hmm. o bular o'zaro tajriba almashib tajribar uzara... doimiy ravishda tajriba almashishi kerak bular doimiy ravishda bir birini o'rganib turishi kerak bular doimiy ravishda bu individ bilan ishlaydigan shaxs individ hmm. bilan ishlaydigan shaxs omma bilan ishlaydigan shaxsga hmm. osonroq yomonlari chiqib ketaveradi auditoriyadan boshqalada bu individ bilan va kelajak bilan ishlaydigan shaxslar hmm. mana shu uchun e, agar biz davlat siyosatini birinchi ijrochisi joyida bo'lsa biz albatta ta'limdan taraqqiyotga <imdia> erishamiz man maza qildim ey haligi marg'ilonda <imdia> shunday kelinzorgabiaergan ekanmiz deydiu haqiqatdan bolalarni psixologiyasid juda z hasan aka man hozir aytadigan gaplar borku ba'zilarini bilib bilmasdan sal haligi ehtirosga berilayotgandirmanmaqsa ehtiros sochihd dildan ciqanda dila eti bu ehtiroslar keyin o'zimizga qayta zarba bo'lmas zarba bo'lmaydi chunki samimiy samimiy bu yerda именно o'ziga xos bir samimiy yondashuv muhim lekin man o'sha fikrimda asan akayan uzr so'rayman gapimizda mani bu o'zimni haligi fikrim bo'ldiki agar direktordan mana qarangda aka bu zapis uchun emas bugun pedagog kim bilasizmi har bitta rahbarni yoki har bitta nimani этот xotini pedagog qizi pedagog chunki bizda biz ko'da aka mana bu yerda boshqa yozilmagan qonunlar borda hamma pedagog aka va har kim o'zini ayolini qizini ish bilan band qilishi kerak aka bu haligi yozilmagan tomonlari ikkinchi tomoni aka ikkinchi tomoni pedagogni huquqiy maqomini juda жесткий qilib qo'yish kerak pedagogman degan odam maktabda o'qituvchiman degan odam boshqa haligi e, nima desam sizga axloqiy e, normalari borku har tomondan javob berish kerakda har tomondan namuna u ideal bo'lishi kerak mana shuni qonun bilan tartibga solinsa va amalga oshirsa borku hozir xohlagan odamimizga ey jinni desangiz o'zing jinni deydida u azaldan ham shunday bo'lgan endi yoki bir birovga o'zini aybini aytsangiz sochini yurib yig'layi deydiku shu birovni aybini aytib bo'lmaydi aybni aytish uchun unga vakolat kerak unga asos kerak va buni asoslovchi bir detalni narsa qilib zga qo'ysa borku biz albatta taraqqiyotga erishamiz u bo'ladi bo'lmaydi erishamiz lekin bunda tezroq erishamiz aka <laughs> zo'r haqiqatdan ham odatda bir soat bo'lsa ham mazza qilib ochiladi deydigan nimani qildim bu bir soatimiz o'ziga xos treyler yoki anons sifatida manku ulug'bek akam bilan tanishdim ertaga ulug'bekaka bir choy ichaylik zo'r mavzular ochildi deganda har bitta faktorga kelgan qahramonlarni kashf qilamiz ishonasizmi bir soat shunaqa tez o'tib ketganini bilmay qolyapman bitta kitobni bir betini o'qib kechasi bilan uxlamay nima qilganda yana qaysi aktual mavzu borki infaktor bir fursat ulug'bek akam bir yaxshi temalarni ko'tardilar ta'lim masalasini tarbiya masalasini qadriyat odob yo farzandlar chunki biza talantlar yoki jamiyatda kelajakda o'sadigan insonlar haqida gaplashyapmiz siz bu sohani bog'bonlaridansizda asan aka mana bilasizmi kitob o'qish haqida ikki fikr fikrimni aytmoqchiman agar mumkin bo'lsa mana kitob o'qishga qiziqtirish bu ham davlat siyosati darajasiga olib chiqilgan narsa aslida o'sha yuqoridagi gapni yana bir takrorlayman hmm. dunyoni eng boylari deb aytsak yumshoq bo'ladi muvaffaqiyatga erishgan hayotda o'zini o'rnini topgan va hech qanaqa masalasi bo'lmagan shaxslar stiv jobs misol uchun yoki ilon mask suhbatlarini qarasangiz endi dunyo taniydigan odamlarnida man har kuni kitob o'qiyman deydi bu kimgadir yaxshi ko'rinishga ehtiyoji yo'q hmm, uni u o'zi o'zini aytyapti u aka bu haqiqatda kitob o'qiydi bu u haqiqatda kitob yozadi u va biz yoshligimizda uchta shaxsni misolidan bitta narsa aytayda alisher navoiyni suhbatlarida bir narsa borda hmm. alisher navoiy hozirgi til bilan aytadigan bo'lsak obrazli qilib aytmaydi yaxshisi'z hmm. ya, xotiralarida aytadiki mani deydi shunaqa shoir bo'lib yetishishimga tog'alarimni suhbatlari bo'ldi u kishini tog'alarini ilmiy suhbatlarida o'tirib olgan choy toshiganlar xizmat qilganlarda de. bo'lgan demak xizmatlaridan man ibrat olib ilhomlanib ibrat haqida gapirdikku ibrat olib ilhomlanib man shu narsalarga erishdim deydi yoki pushkinni aytaylik endi baribir nimada buvimni ertaklari buvimni ertaklari mani yaxshi inson qilib tarbiyaladi yoki hamid olimjon qachon ertak aytib berdik deydigan odam hamid olimjonni she'ri borku biz o'tirardik so'zlab berardi buvim degan jonlari bor biz yoshlikda ertak eshitib katta bo'lganmiz sandalda o'tirib haligi chigitni sitib opalarimiz bizga ertakni eni ertaknisuvuchar gilamlar tohir zuhra yorildosh qarang hasan aka mana shu ertaklar haligacha bizni yodimizda qolgan biz, biz, biz ertak aytmay qo'ysak bolamizga bu yaxshi ish emas biz ertakni nima ekanligini anglashimiz kerak ertak bilasizmi nima bu fantaziyani kengaytiradi ertak bu juda katta siyosat buertak bu faqat tarbiyaviy xarakterga ega ekanligi ertak faqat ezgulikni ustuvor ekanligi bu qorong'udan keyin yorug'lik kelishini anglaydigan vosita ekanligi rost rost ertaklar yaxshilikka yetaklar lekin undan da ustuvor jihatlari bor ertak orqali akoka griblarni yoki aytaylik o'zbek xalq ertaklarini juda ko'p joylarini qaraydigan bo'lsangiz u hayotga tayyorlaydigan birinchi qadam bu biz kasb haqida gapirdikku ertaklarda ham shu narsa bor haligi shohni o'g'limisan gadoni o'g'limisan kasb egallar deydi hmm. yoki qizlar turmushga chiqmaydi kasb egasi bo'lmasa hmm. degan holatlar ham borda biz ertaklarni o'qishimiz kerak biz dostonlarni o'qishimiz kerak biz hozir mana prezidentimiz chiqargan mana bu yaqinda ma'naviyatchilar bilan uchrashuv qildilarku hmm. mana shu yerda bitta sizga elementar narsa bitta doston aytadigan bolada ustoz shogirdlik an'anasi bo'lsin dedilar qarang ustoz shogirdlik an'anasi bu azaldan bo'lib bu. kelgan bundan keyin ham davom etsin bardavom bo'lsin nega bitta dostonda ikki yarim ming misra bor aka bugungi o'sha baxshilar butun hammamiz u kamida o'nta doston biladi aka wow. uni yoddan biladi yigirma besh ming misrani yod biladi hozir wow. ham bormi albatta borda va albatta borda mana shu masalada o'sha mana hozir prezidentimiz o'tkazgan e, yig'ilishda aytdilarku baxshichilik san'atini rivojlantirish o'zlikni anglash san'atini rivojlantirish hunarmandchilikni rivojlantirish va katta qo'shiq askiya buni yuneskaga olib kirish degani borku ki, bu faqatgina millatimizni ravnaqini avloddan qolgan merosni ajdodga yetkazish bu bitta pog'ona xolos buni ikkinchi tomoni xalqimizni qancha ko'p she'r yodlayotganligini buni davom yigirma besh yeah, mingtaэтот yigirma besh ming qator dostonni yoddan bilish har kimga emas aka qoyil mana shu jarayonni mana shu maktablar davom etadigan bo'lsa demak yana ma'naviyatimiz qadrlanadi va xalqaro turizmni rivojlantirishda xorijiylik turistlarni taqdim etishda aynan nomoddiy birinchidan moddiy madaniy meros hamda nomoddiy madaniy merosni uyg'onishi va ularni shakllanib qolishi nihoyatda katta ta'sirga ega bo'ladi nihoyatda katta ta'sirga nomoddiy madaniy meros bu nima bu bu xalq og'zaki ijodi hmm. birinchi dunyoda yaratilgan qo'shiq ona allasi deyiladi hmm. birinchi qo'shiq nimaga bunaqa deyiladi hali insoniyat yozishni tashkil kashf qilmagan paytda haligi inson e, yozuvni chizuvni kashf qilmagan paytda baribir tafakkur bo'lgan rivojlanish bo'lgan qanaqadir ishlar qo'shiq aytgan alla aytgan cho'ponni o'zini qo'shig'i bo'lgan sartaroshni o'zini qo'shig'i bo'lgan osh pishiruvchini o'zini qo'shig'i bo'lgan va kasb qo'shiqlari bilan bir biridan farq qilgan sigir sog'ishi qo'shiqlari bo'lgan aka qarang biz mana bu qadriyatlarni esimizdan chiqarib yubordikda ahihaqatdan zo'r zo'r qarang qizil kitobga kirgan mana bu hayvonlar turlari bor mana bu tabiat turlari bor deydi hozir qizil kitobga kirib borayotgan baxshilar qizil kitobga kirayotgan yaxshilar odamlarni haligi kam kitob o'qish ham shunaqa nimaga kelib qoldi u internetda boshqani ta'siri shu nimani yo'qotamiz mana shu hozir kitob o'qish kamayganda biz juda ko'p narsani yo'qotamiz ayting fikrlashni yo'qotamiz kitob o'qishni to'xtatgan odam fikrlashdan to'xtaydi fikrlashni to'xtatgan odam rivojlanishdan to'xtaydi aka endi mana kitob o'qish deganda g'azanaga fursat keldi balkim shu savolni berasiz deydiganlar chiqar man kitob audio borvu audioformata o'qiyman nima yutqazaman nem aytaman o'qimaganga nisbatan sizi nima yutqazasiz audio format bilan o'qigandan mana o'qiyapsiz kitobni o'qiyotganingizda siz mana gapimni işte eshityapsizku ba'zi bir jumlalarimni ma'nosini anglayapsiz o'qiyotganda aynan o'sha jumlani ma'nosini chuqurroq anglaysiz ham <laughs> his qilasiz hissiyot ham his qilasiz ba'zi bir siz mana bir gapni to'liq o'qisangiz gapni to'liq o'qisangiz yoki eshitsangiz mazmunni tushunasiz baribir lekin o'qiyotganda o'sha sal e, demak sizni lug'atingizdagi bo'lmagan so'zni mazmunini tushunishingiz mumkin u chuqurroq o'sha so'zga kirishingizga imkon bo'ladi endi buni ichki tomonlari juda ko'p endi kitob o'qish deganda biz nimani tushunamiz kitob o'qish degani bu kengroq masala o'zi aslida kitob degani kitobni turi ko'p aka kitobni alifboy ham kitob kitobni demak taqiqlangan kitoblar bor o'qish mumkin emas kitoblar bor insonni rivojlantiradigan kitoblar bor insonni tushkunlikka tushiradigan kitoblar bor insonni tushkunlikka tushiradiganlar ham bor a albatta borda insonni tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan kitoblar bor kasbga aloqador kitoblar bor kasbni o'rgatadigan kitoblar bor dunyo bo'yicha taqiqlangan kitoblar bor shunaqa kitoblar borki ssr davrida taqiqlangan shunaqa kitoblar borki butun dunyoda taqiqlangan shunaqalar ham bor shunaqa kitoblarda bor shunaqa kitoblar borki natsizmni targ'ibot qilgan kitoblar ba'zi bir davlatlarda taqiqlanadi bu davlat tomonidan aka ma'lum bir muddatda qodiriyni o'qiganlarni qamaganlar aka cho'lponni o'qiganni qamaganlar bu o'sha kitob taqiqlangan deganida aka bu siyosatga bog'liq masaladir lekin tarbiyaga ham boshqa joyga ham bu kitob juda keng tushuncha bu kitob o'qiydigan odam qanaqa kitob o'qishni bilishi kerak qanaqa kitob o'qishni bilishdan oldin ancha tajriba va yaxshi ustoz kerak ustoz bo'lmasa to'g'ri kelgan kitobni o'qigan odam aqlli bo'lib qolavermaydi aka chalg'itadigan kitoblar ham anchagina bor masalan nimalar chalg'itadi endi qarang nimalar chalg'itadi deyapsizku chalg'itadigan kitoblar o'sha aytaylik tarbiyaviy sohadagi aytaylik man hozir qo'rqmasdan aytadiganimiz natsizm g'oyalarini geylik g'oyalarini targ'ibot qiladigan niyat bo'a g'oyalar kitoblar bor ikkinchi kitoblar yaxshi ma'noda yozilgan lekin uni men aytolmayman nima uchun aytolayman bitta hayotiy prinsipim borda bu haligi yaxshi ustozlardan bir gapni eshitganmiz kitob yozish bu oson narsa bu kitobni <tabda> to'g'ri mana davlat rahbarlari yozadi boshqasi yozadi shoirlar yozadi shoirlar she'rni yozaversin aka e yozuvchilar e roman qissa hikoyasini yozaversin dramaturgda dramaturni yozaversin lekin hamma o'qish e kerak aka tanlab o'qish kerak bu o'z uz o'zidan oson bo'ladigan narsa emas man falon kitob yomon deydigan bo'lsam man uni mehnatini bilmayman uni u u igna bilan quduq qazish bilan barabar narsa u kitob yozish degani to kitobxonaga kelgancha mana bu kitob yomon bu kitob yaxshini anglaydigan individual psixologik o'zini holatdan kelib chiqadida aka ajoyib ajoyibshue ko'p kitob o'qiganzbrohilar qancha kitob o'qiysiz odatda bir yilda bir oyda haftada umumiy arxivlarni bunday olib qarasa aka hasan aka man endi kitob nechta o'qiysiz degan savolngizga javob berolmayman chunki sano sanash haligi fikrim bo'lmagan shunaqa fikr bo'lmagan nimagadir sanash va siz hozir man yani bu va bu kitobni statistika uchun o'qimaganmana jami mundoq olib qarasa orqaga qarab mingtami de, mingtami deydi shu mingdan ziyod bo'lishi kerak manimcha o'qiganim lekin şey, uh, kitob o'qishni yaxshi ya, ko'raman qarang hozir siz bilan suhbatda bo'ldikku qanaqa uh, jarayon kerak deb o'sha uh, yaxshi ustozni tarbiyasi kitob tanlashni o'rgatdi mangao yaxshi ustoz tarbiyasi kitob tanlab o'qishdi bo'lmasa to'g'ri kelganini o'qigan ekanmizda kitob o'qish kerak ekan deb kitob o'qishni aka foydali jihatlari ko'p odam nutqini o'stiradi fikrni sharhlaydi najot beradi deymizku bu to'g'ri lekin yaxshi kitobni o'qish uni ikkiista qilinadi va eng muhimi hasan aka yuzta kitob o'qigan odam bilan suhbat qilsangiz hammasidan ustoli shunda bo'ladi bilasizmi kitob o'qigan odamni o'qimagan odamni nimaga o'xshataman ichki dunyosi poyi bo'lmagan insonni haligi фрикdelka o'ha shu go'sht qidirasiz ko'p kitob o'qigan odam xohlagan joyda ko'z yuming halimni haligi ser go'sht qozonni ichiga cho'p tiqqandek xohlagan mavzuda zav qolasizda shundayhaboshidadeydi ruschasiga bir insonni mundoq ko'rasiz hoksor kamtar lekin uni ichki dunyosini ko'rib aka maza <görmaz> qilib semirdim deydi hozir shu жимой shuni holatda guvoh bo'lib turibman lekin bir yaxshi odat borda o'ziz yaxshi ko'rgan o'ziz hurmat qilgan o'ziz havas qilgan insonni ko'rganda aka yuzlab minglab kitob o'qigansiz shu uchta qalbingizga solgan manga tavsiya qilgan kitobni yo avtorizni yoki kitobni nomini so'rang deb shu br ta'sirlangan bugun siz bahona men o'zimga balki man, man sabab boshqa insonlar siz uchun hayotimni ijobiy tomonga o'zgargan yoki hasan aka ir keldim mana shu kitobni bir tavsiya qildim fursat bo'lsa o'qing desa ulug'bek aka sattorov tavsiya qilgandan keyin mana shu kitobni oldim deyishga tavsiya bo'ladigan kitoblarni bir tavsiya qiling bilasizmi juda yaxshi savol juda oson savol va juda qiyin savol man haligi masalan abdulla qodiriyni o'tgan kunlari haqida gapirganda uni juda ko'p kishi o'qigan yoki eshitgan bilgan man yaqinda shu kishini yana bir tasodifan shunday bo'lib qoldiki o'tgan kunlarni qayta kashf qildim aka boshqa ko'z bilan boshqa ko'z bilan bittagina jarayoni mana kumushni marg'ilondan qaytib otabekni uylarida o'tirganlaridagi uchovlarni suhbatlari demak e, otabek zaynab hamda kumush bir besh minutlik o'n minutlik suhbat aka uch kishi suhbatlashyapti şey suhbatni madaniyati suhbatni sirli ekanligi suhbatni ma'nosi va insonni qay darajada bilimli bo'lishi kerakki uch kishi suhbatlashyaptiyu şey ikki kishi anglayapti uchinchi kishi hech hmm. narsani tushunmayapti degan holat haqida bo'ldi <laughs> man yaqinda bitta endi kitobni yomoni bo'lmaydi jahon adabiyotidan o'zbek adabiyotidan boshqasidan endi maqsad tanglash kerakda masalan murod muhammad do'stni lolazorini o'qimagan bo'lsangiz bir o'qing aka rosa mazza qilasizda aka butun bir nima keyin atlanт расширает расправиллечи mana shuni bir tрс bu uh, bilasizmi mana shu kitob butun dunyoni siyosatini iqtisodiyotini qachon uh, yozilganligidan qat'iy uh -huh. nazar doimiy bir nazoratga solib turadigan bir ham iqtisodiy ham siyosiy hamma yeah. tomondam bir ustuvor zo'r, zor. yoki man yoshlarga ko'proq o'zimni o'quvchilarimga ta taqdim tavsiya qiladigan eng yaxshi kitobim oq charloq jonatan eshitmagan ekanman oq oq charloq jonatan livingston bu haligi <coughs> yoshlarga motivatsiya beradigan Yo e. zo'r kitobda bu man o'zim uchun kashib qildim bu kichkinagina kitobcha odatda kitobni e, razmeriga qarab nima qilinadida e, oq oh, charloq jonatan livingston buni audio kitobi ham şey. bor shekilli bh bu ha bu bax haligi kompozitor borku shuni avlodlaridan hmm. nemislar tomonidan yozilgan e, oq oh, charloq um, chayka по имени livingston adashmasam hmm. чайка по имени вингс buni o'qish uchun ko'p vaqt talab qilinmaydi lekin juda yaxshikashfiyatlar amalga oshiradi eda hozir poyezd beramizda sekinlik bilan bittada man o'zim yaxshi ko'rgan odamlar kitob tavsiya qilsa layfxak nuqtai nazara o'zimdan ularga telegramlarga youtube topamanda o'sha kitobni shunda esimda qoladi man yaxshi ko'rgan man havas qilgan man hurmat qilgan inson manga mana shu kitoblarni tavsiya qiladi u odamni eslasam qarab tur kitob tavsiya qilgunla haligi mihrlash uchun youtubedan topib o'zlariga tashavdi bir bo'sh bo'lib qolgan paytda aka qaysi kitob tavsiya qilguvdingiz demayman siz tavsiya qilgan man bu ka eshitdim deyman mutolaa qilishimizga zo'r imkon bordi ho'p hasan aka alpomushni o'qing yo'g'e o'qimaganmi o'qimaganman isanaszm keyin biza hazan aka impakt o'qimagandan keyin oddiy xalq qilib qo'yavering aka man mana shui qaytarib aytay shuni ketsin o'zbek xalqi va turk millati alpomushni albatta o'qish kerak o'' okay. gurug'li turkumidagi dostonlarni o'qish kerak bu yerda borku juda katta hayot yotibdi aka mazza qilib juda katta hayot yotganligi insonni o'sha aytaylik alpomushda tug'ilishdan to hayotda kechayotgandan nimaga e'tibor berish kire, kerakligi maishiy muammolar yotibdi aka qahramonlik hmm. masalalari yotibdi hayotda qayerda kim bilan qanaqa muomala qilish san'ati yotibdi aka kimga qanaqa javob berish kerakligi yotibdi bu yerda oila qurish haqidagi madaniyat yotibdi aka qarang katta narsa aytaylik alpomush bilan ya'ni o'sha hakimbek bilan barchinoyni tug'ilganda unashtirilgan bo'lsada bu borib tayyor bo'lib bir biriga sovchi qo'yganda tegaman demaydi aka shartini qo'yadi o'qitiy marhamat deydi otingni yugurtir bizda oxirgi shart kuyovlarga qo'yildiku o'tin yorish u ham esdan chiqib ketdi aka hozir <laughs> u ham yo'q alpomushda hamma narsa bor yoki gurug'li turkumida endi alpomush dostoni alpomush dostoni qirqqa yaqin varianti borda var eh. mana shu yerda olti yoshda to'lgan hakimbek haligi otasi boy boybo'riga savol bo'l qarang aka bilan ukani umrbod ko'rinmas bo'lib ketishiga bitta gap asos bo'ladi aka <coughs> va bir birini tushunmasligi birga katta bo'lgan bu bir qorni talashib tushgan ikkita katta boy aka uka u nimani maktabdan chiqolgandan keyin so'raydiki san nimani o'rganding maktabda deydida o'g'lidan o'sha <coughs> uh, savollarni javobini bittasida bunaqa joyi borda aka man saxiy bilan baxilni farqini o'rgandim deydi ho'p sahiy kim ekan baxil kim ekan desa sahiy mana bunaqa ekan bahil mana bunaqa ekan deydida shu yerda bitta gap keltirib ketadiki baxil deydi zakot to'lamaydi deydi sahiy zakot to'laydi deydi keyin haligi boybo'ri o'ylaydida aka man deydi katta boy bo'lsam hammasi mana man kimga zakot to'layman deydi mani ukam deydi qadrdonim deydi shu deydi baxil bo'lib qolmasin man baxil bo'lsam bo'lay deydida ukam deydi zakot to'lasin deydi endi ukasini ham o'zini ham bir yuz mingdan ortiq qu'yi bor o'zini odamlarga aytadiki boring deydi ukam bir tirriq echkisini bersin deydi agar akasi borsa borku mingta tuyasini so'yadi masala yo'q bitta tirriq echkisini zakot sifatida bersinda ukam baxil bo'lib qolmasin u saxiy bo'lsin degan maqsadda odamni jo'natadi o'n to'rtta odam boradi aytadiki biz san akangni nomidan keldik deydi zakot to'lashing kerak og'ayni deydi aytadi ye deydi man shu paytgacha zakot to'lamaganman san kim bo'ling deydida yettitasini qorniga qozoq qoqib jo'natibi o'rtada munosabatlar shundan buziladi aka bitta gapni noto'g'ri talqin noto'g'ri bo'lganligiga mana shunga o'xshagan masalalar aka xuddi shunaqa oriyat haqida joyi bor qorajon bilan do'st bo'lganda oti bilan do... zindondan tortib olayotganda ertaga mandan minnat qilmasin deb ipni kesib yuboradigan holati bor <laughs> yoki o'ylanishdagi madaniyatdagi hozir aytdimku barchinoy endi o'zi ming azob bilan alpomishga yetyapti o'rtada to'qsonta alt turibdi shart shu bajarganga tegaman deydi mana shunga o'xshagan holatlar uchun alpomushni bu o'zbek xalqini qahramonlik dostonini ustuvor tomonlari shunda aka hmm. yoki e, nimada bitta gap borda aka eshitganmiz hammamiz bilamizku shoa rustavelni arslon terisini yopilgan pahlavonni har bitta kelinlarga sef qilib beradi deydiku man topib o'qidim aka u shunchaki bir kamsitmagan holatda aytaylik buni ham doston ekanda bu, bu alpomish dostoni borku bu hayot bu buni yaxshi tomoni birinchidan bolangiz o'rgansa kamida ikki ming misrani yoddan biladi aka ikkinchisi hayot falsafasini o'rganadi uchinchisida maishiy muammolarni yechish yo'llarini o'rganadi aka wow. va buni bilish shart mana zor zor sizga tavsiya qilingan <laughs> endi ikkinchi masala ulug'bek aka kitob o'qish tavsiya qildi, endi kitobni odatda yutumi ko'proq qaysi paytda o'qish tavsiya qilasiz ertalab yaxshimi kunduzimi kechqurunmisiz odatda o'zizda bir his qilganmisiz man kitobni odatda har kuni kechqurun o'qiyman kechqurun o'qishimni sababi mana o'sha paytda vaqtim bo'ladi odam kitobni o'qishga tayyorgarlik ko'rishi kerak u ham muhim u juda muhim masala odam xohlagan paytda kitobni olib o'qib qabul qil olmasligi mumkin bu ruhiy holatga bog'liq bu ham odatda kechqurun o'qiladi ko'pchilik kechqurun o'qiydi odatda o'qiladi deganim chunki kechqurunda shunga haligi televizor ko'rgandan keyin boshqasidan ko'ra shunga vaqti bo'ladida shunaqa deb qaraladi televizor chalg'itmaydimi endi ikkalasini birga qilib bo'lmaydida aka ha uni youniyoni yobuda man endi mana shu juda ko'p kitob o'qiyman lekin audio versiya bilmaymanman shu yo'q mana shu mana shu xohlagan siz aytgan kitobni shotlana hozir adashmasam yo o'n sakkiz soatida yonima edi xuddi shunday ko'rdingizda topdim topdim lekin men ham shuni audiosida o'qidim akashu bitta yutimi deb ikki un uch kun ichida tichitganman aka uni tinchitgansizk uni yana qayta eshitish kerakda aka o'sha aytamand man audiodan maza qilaman aka okay. bu o'ziga xos yaxshi narsa audiodan maza qilish audiodan eshitishni işte, ustuvor tomonlari bor ustuvor tomonlari siz mana shu atlant плечи o'n sakkiz soatda o'qigan bo'lsangiz buni yo'lda ham eshitib ketaverasiz moshinada ot ulyotgansiz kitob o'qishda ko'zingizni nuri ketadi boshqasi siz vaqtdan ham yutasiz boshqa holatdan ham buni ustuvor tomonlari shundaki siz ko'p narsada yutasiz hmm. endi o'qishda işte, ustuvorlik tomonlari bu aytaylik e, mutaxassislarga ko'proq o'qish işte, kerak fikrlash jarayonida deymizda de. aslida o'shani konslekt qiladigan bo'lsangiz undanda ko'proq yaxshi fikrlar hayotingizni ko'raverasizda agar yutum boshqacha bo'ladi shunday ajoyib man maza qildim hazil hazil bilan bir yarim soat suhbat qilamiz hali shakar rozi shirin deydi yakuniy xulosalar fikrlar tilaklar balki bizani muxlislarimizda qanaqadir savollar bo'lsa biz iltimos qilib qolamiz ulug'bek akam kommentariyalarda yaxshi yaxshi bir tavsiyalarni berishlari mumkin bo'ladi lekin zo'r r zavq qoladi manavi yoz bir kitob o'qigandey zavq qoldida rahmatshunga muxlislarimizga bir fikrlaringizni aolarni avvalo hasan aka mana bu hurmat qilib taklif qilganingiz uchun cheksiz minnatdorman muxlislarimizga vatandoshlarimizga yurtimizdan tashqarida yurganlar butun yer ustida yashayotganlarga samimiyatimni aytaman samimiy istaklarim tilaklarim farishtalar omindesin lekin biz yagona maqsadimizni g'oyamizni ba'zida mana shu gaplarni gapirsak qizil gapday tuyuladida lekin chin dildan samimiyyat bilan vatanimizni ravnaqiga bolalarimizni tarbiyasiga mas'ul ekanligimizni unutmasak doimiy juda kattaligi напряжение напряжения deymizku unaqa emas erkin holatda odatiy holatda qiladigan bo'lsak mamlakatimiz albatta ravnaq topadi taraqqiy topadi biz ko'ksimizni baland ko'tarib yuramiz hammamiz hamma joyda boshqa bir yurtlarga borganda e endi migrantlar emas yerni xo'jayini kelibdi hmm. degan fikrlarga ega bo'lamiz degan niyatni tilayman sog'likda salomatlikda yurishda yaratganni panohida bo'lishlarini istayman rahmat kitob do'konlariga boramiz ba'zida muqobasiga qarab ichi ham zo'r bo'lsa kerak deymizda bir o'ndan bir qismi yo to'rtdan bir qismini o'qiganda o'qimadim deyiz kitobni bitta dona betini ochib qaraysizda ke, keyin shu bilan kechasi uyquni harom qilib bo'lsa ham oxirigacha o'qishni ishtiyoqqili boradi har domay a kelgan mehrmonni man bir kitobga o'qitaman bu hali ulug'bek akam bilan hali ko'p bir suhbat bo'lish bir o'ziga xos chunki infaktor ko'proq boshqa qirrani ochardiyu ma'lum bir paytda bir yutumi boshqacharoq halovat hokisorlik tansihatli bah'ri butunlikda bir boshqa mavzularga bir ehtiyojni sezgundim bugun o'sha chanqog'imni bir uchini bir man qondirdim deb aytaman ulug'bek aka alloh hammani qalbini bilguch sizni bizani mana bizani tomosha qilayotgan muxlislarimizni qalblarimizdagi ezgu niyatlarni ziyodasi bilan amalga oshirsin xonadonlarimizga kasbkorlarimizga tanjonimizga rizqu ozimizga baraka bersin bizga yurtda tinchlik bo'lib do'stlar salomat bo'lsin azizlar keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling bugungi mehmonimiz navoiy kasb hunar kollejkadirektor maktabi direktori oddiy samimiy murabbiy yaxshi bir inson ulug'bekka sattor bo'ldi